Assalomu alaykum qadrli kanalimiz obunachilari va biz bilan birga ingliz tilini o'rganayotgan do'stlarimiz. Bugungi darsimizda sizlar bilan yana o'sha predloglar mavzusini davom ettiramiz va bugungi darsimizda predloglar mavzuyimizni tamomlaymiz. Keyinchalik albatta savol-javoblarga qolib ketgan narsalarga albatta biz tayyormiz. Agarda sizda qo'shimcha savollar bo'ladigan bo'lsa, bizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Demak, bugungi mavzuyimizda sizlar bilan birga aynan sizni ekraningizda ko'rinib turgan predloglar haqida gaplashib o'tamiz. Demak, boshladik. Agar tayyor bo'lsangiz, along, through, across. Nima uchun bularni birga yozildi? Demak, farqini tushuntirib beramiz. Xo'p, boshladik. Endi along, through, across keladigan bo'lsa, bularni alohida-alohida tarjima qilib olamiz. Bir-biridan farqli, chunki along nima, through nima, demak, ko'ramiz. Along degani bo'ylab degan. Bo'ylab. Misol uchun yo'l bo'ylab, yoki daryo bo'ylab, yoki bino bo'ylab, through degani orqali degan. Orqali. Misol uchun tunnel orqali yoki o'rmon orqali, orasidan degan ma'nosida, orasidan orqali deb tarjima qilamiz buni. Across desa nimani nazarda tutadi? Across desa kesib. Misol uchun yo'lni kesib o'tganda yoki yo'lni narigi betida degan ma'nosi ham bor, lekin biz asosan harakatlar bilan ishlatilishini bugun o'rganamiz. Across kesib degan. Endi bo'ylab ma'nosida qanaqa misol bersak bo'ladi? Mana ko'ramiz, demak figuralarimizga murojaat qilamiz. Yana along deydigan bo'lsa faraz qilaylik, mana bu yo'l, yo'l bo'ladigan bo'lsa, yo'l bo'ylab demoqchi bo'lsangiz, endi sizni yo'nalishingiz mana bu holatda bo'ladi. Siz yo'l bo'ylab ketyapsiz, ya'ni yo'lni mana ustida ketmayapsiz yoki uni kesib o'tmayapsiz. Aynan yo'l bo'ylab ketayotgan bo'lsangiz, alongdan foydalanasiz. Misol qilib olishimiz mumkin. Misol qilib oladigan bo'lsak, misol yozamiz. I am going along the way, along the road. Misol uchun men yo'l bo'ylab ketyapman. Agar shu yo'l bo'ylab mana bu holatda ketayotgan bo'lsangiz, alongdan foydalanasiz. Endi agar yo'lni faraz qilaylik, yo'lni kesib o'tmoqchisiz, yo'lni kesib o'tadigan bo'lsangiz, unda mana buni sal kichiklashtiramiz-da. Yo'lni kesib o'tadigan bo'lsangiz, mana bu holatda bo'ladi. Yo'lni mana bu holatda kesib o'tishimiz mumkin. Bo'yni kesib o'tish, yo'lni narigi betiga o'tyapman desangiz, I am going across the road. Ya'ni bu go across degani go bilan kelyapti. Demak, kesib o'tmoq, yo'lni kesib o'tyapman degan ma'noda. Ko'ryapsizmi? Across ishlatish sizni yo'nalishingizni boshqa yo'nalishga aylantirib yuboryapti. Along desangiz bo'ylab kelyapman, across desangiz kesib o'tyapman degan ma'noni bildiradi. Endi through bo'ladigan bo'lsa, endi u orqali, orasidan qanaqa holatlarda faraz qilaylik, mana buni endi demak, faraz qilaylik, mana bu biz yo'l deb atagan narsamiz, to'rt burchak narsa tunnel. Tunnelni orasidan o'tasiz, to'g'ri? Tunnel orqali o'tasiz. Demak, aynan shu holatda biz through dan foydalanamiz. Ya'ni tunneldan o'tyapmiz. Deydigan bo'lsak, I am going through the tunnel. Through the tunnel. Demak, men tunneldan o'tyapman. Bizda endi agar videoyimizni foydalanglar yoki Toshkentga mana bu vodiydan qatnaydiganlar bo'lsa, perevalda bilamiz, tunnel bor. Aynan o'sha yerda telefondan foydalanish mumkin emas. Tunneldan o'tyapman, telefon qilib yuboramiz deysiz. Aynan shu holatda ishlatiladigan gap bu. I am going through the tunnel. Demak, shu tunneldan o'tyapman, keyinroq telefon qilib yuboraman deymiz. Bu yerda through-ni ma'nosi, demak, orqali, orasidan o'tyapmiz degan ma'noni bildiradi. Endi boshqa misollar ko'radigan bo'l, inglizchada beraman, tarjima qilishga harakat qilib ko'rasizlar. Xo'sh, he was coming through the crowd debdi. The crowd. Through the crowd. U kelayotganda qayerdan desa, o'sha crowd nima? Birinchi crowd so'zini bilishimiz kerak. Crowd degani olomon degani.
olomonni orasidan kelayotgandi. Biz tomon deydigan, misol deydigan bo'lsak, misol uchun he was coming through the crowd. Shu olomon to'planib turgan bo'lsa, orasidan kelyapti. Aynan shu holatda, demak, orasidan degan uchun throughdan foydalanamiz. Yoki keyingisi he was running along the beach. Beach nima deydi desa, beach degani ingliz tilida shu sohil degan ma'noni bildiradi. Ya'ni sohil bo'ylab, mana shu suv kelib turadigan plyaj deydi. O'sha suv kelib turadigan bo'ylab yugurar ekan. Aynan shu holatda, demak, along'ni ishlatyapti. Bu yerda across ishlata olmaymiz, sabab sohilni kesib chiqa olmaysiz. Shunaqa holatlarda, demak, along, across, through'larni bir-biridan farq bo'ladi. Ehtiyot bo'lib ishlatishingiz kerak. Misol uchun faraz qiling, aytishimiz mumkin, you can go there, sen u yerga bora olasan, through the forest. Sen u yerga o'rmon orqali bora olasan. Yani, o'rmon orqali, o'rmonning ichidan borsa-bitta yo'l orqali borsa, o'sha yerga borish mumkin ekan. Demak, tushundinglar degan umiddamiz. Along bo'ylab, ya'ni mana bu holatda through bo'lsa orasidan, o'sha orasidan o'tadi. Across bo'ladigan bo'lsa, unda mana bu holatda kesib o'tish degan ma'noni bildirar ekan. Demak, bugungi mavzuyimizni along, through, across ma'nosini tushunib oldingiz degan umiddamiz. Endi bugungi mavzuyimizni ikkinchi qismiga o'tamiz. Ya'ni around bilan round. Xo'sh, demak, yangi mavzu qo'yamiz. Bularni ham bir-biridan farqi bor. Endi around, round o'zi aslida bir xil tarjima qilishimiz mumkin. Atrofida, buni ham bo'ylab deb tarjima qilinadi. Bu boyagi bo'ylab emas, ya'ni along bo'ylab degani u aynan bir tekislik, o'sha bo'ylab. A bu around nima deydigan bo'lsa, bu asosan aylan atrofi. Atrofida degan mazmunni ko'proq tushunasizlar, around. Misol uchun aytishimiz mumkin, around the scene deydigan bo'lsa, sahna atrofida, sahna atrofida. Sahnamiz faraz qilaylik, mana bu shaklda, yumaloq shaklda bo'ladigan bo'lsa, faraz qilaylik mana bu sahnamiz. Mana shu sahnamizni mana aylan atrofi bo'ladigan bo'lsa, around ishlatamiz. Atrofida, atrofida, bo'ylab. Sahna bo'ylab yoki sahna atrofida. Ikkinchi gapda aytayotganki, around the table. The table. Stol atrofida. Mana bu faraz qilaylik, stolimiz va shu stol atrofida deydigan bo'lsa, arounddan foydalanamiz. Endi around o'rniga rounddan foydalansak bo'ladi, chunki round ham aynan atrofda bo'ylab degan ma'nosi bor, xato bo'lmaydi. Faqat round ko'proq norasmiyroq, og'zaki tilda ko'proq ishlatiladi. Grammatik jihatdan, ya'ni rasmiylik jihatdan to'g'ri yozaman desangiz, arounddan foydalanishingiz kerak. Stol atrofida deydigan bo'lsa, misol uchun round the table desak ham bo'laveradi. Muammosi yo'q. Atrofida bo'ylab degan ma'noni bildiradi. Yoki misol uchun bo'ynida deydigan bo'lsa ham, misol uchun arounddan foydalanamiz. Around the neck. Endi buni to'g'ridan to'g'ri o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsa, bo'yni atrofida deyilmaydi. Bo'yni bo'ylab ham demaymiz. Sabab bu bizning tilimizda kam ishlatiladi bu narsa. Bo'ynida deymiz. Uni bo'ynida, misol uchun tilla zanjiri bor edi deydigan bo'lsa, around the neck. Bo'ynida. At the neck, on the neck deyilmaydi. Misol uchun da ma'nosini beruvchi predloglar bor. On, at, in. Bulardan foydalanilmaydi. Aynan bo'yni atrofida bo'lgani uchun biz arounddan foydalanamiz. Inglizlar arounddan foydalanadi. Bo'ynida. Misol uchun shu gapimizni davom ettirishimiz mumkin. She had a golden, deylik, a golden chain around the neck. Demak, bu gapni tarjima qiladigan bo'lsak, uni bo'ynida, around the neck, bo'yni atrofida yoki bo'yni bo'ylab desak, o'zbek tilida boshqacharoq tuyuladi. Demak, bo'ynida tilla zanjir bor edi. Uni bo'ynida tilla zanjir bor edi. Demak, bu yerda xohlasam around, xohlasam rounddan foydalanishim mumkin. Endi roundni shunaqa ma'nosi bor. Faqat round so'zini xolos bu. Roundni shunaqa dumaloq degan, yumaloq, dumaloq. Yumaloq, dumaloq degan ma'nosi bor.
Lekin bu mazmunda around'dan foydalana olmaymiz. Misol uchun, yumaloq stol deydigan bo'lsangiz, round table bo'ladi va albatta table bu yerda birlikdagi ot bo'lgani uchun artikl ishlatishimiz kerak. Misol uchun a round table, ya'ni yumaloq table. Stol, yumaloq stol degan ma'noni bildiryapti bu yerda. O'zi asl misol uchun olganimizda stol deydigan bo'lsa a table deymiz, to'g'ri? Endi yumaloq so'zi qo'shilyapti, round table. Demak, A artikli bu mana bu so'zga daxli yo'q. Aynan table so'ziga daxldor bo'lgan uchun. Aynan shu yerda, misol uchun, a round table desam, bu mutlaqo xato. An around table desam ham xato. Sabab, aroundni yumaloq degan ma'nosi yo'q. O'shaning uchun ham biz a round table deyishimiz kerak. Buni albatta round uchun yozib qo'yinglar daftaringizga va unutmanglar. Buni xato sifatida ko'p berib turishadi. Misol uchun, olmalar yumaloq deydigan bo'lsa, apples are round. Olmalar yumaloq ma'nosida aynan rounddan foydalanadi. Chunki aroundni unaqa ma'nosi yo'q. Endi, demak, around roundni tushunib oldik. Faqatgina shu, hozirgi boshlanishi shu, siz tushunib olishingiz kerak bo'lgan narsa. Endi towards bilan past birma-bir ko'rib chiqamiz. Qanaqa ma'nolari bor va qanaqa kontekstlarda ishlatiladi. Xo'sh. Demak, towards va past nima ma'noni beradi? Ikkovini alohida tarjima qilib olamiz. Towards ga qarab yoki biror narsa tomon deb tarjima qilamiz. Pastni esa o'tib. Kundalik hayotimizda juda ham ko'p ishlatiladigan so'z hisoblanadi bu ikkitasi ham. Misol uchun, shu binodan o'tib bankni ko'rasiz. O'tib so'zi aynan past ma'nosida keladi. Bu pastni o'tgan zamon past simple'ga aralashtirib yubormaymiz, chunki past so'zi predlog sifatida ham ma'nosi bor. Demak, towards ga qarab bo'lsa past o'tib. Towards yana bir holati bor, ya'ni S'siz yozsak ham bo'ladi, ya'ni toward desam ham ga qarab, towards desam ham ga qarab. He was coming toward yoki towards me desiz, u menga qarab kelayotgandi. Men tomonga kelayotgandi. Biror kishi tomon yoki biror narsa tomon desiz, towards'dan foydalanasiz. Yoki toward deyishim mumkin. Xo'sh, yana gap bo'lishi mumkin. Endi bu faqatgina yo'nalishni bildirmaydi. Misol uchun, gapni tushuntirish osonroq buni. He feels a lot of respect towards his father. Nisbatan deb ham tarjima qilib turamiz, ya'ni biror kishiga nisbatan. Towards shunaqa ma'nosi ham bor. Bu asosan mana bunaqa hissiyotlarni bildiruvchi so'zlar. A lot of respect. Respect nima deydi? Nima degan desa, hurmat. U chuqur hurmat his qiladi, juda ham ko'p hurmat his qiladi otasiga nisbatan. Demak, towards so'zini faqatgina yo'nalish emas, balki hissiyotlarni ifodalovchi ma'nosi ham bor, aynan ga nisbatan, biror kishiga nisbatan degan ma'noda aynan toward yoki towards'dan foydalansangiz bo'ladi. Past bo'ladigan bo'lsa, pastni o'tib deb tarjima qildik. Misol uchun, I live in micro district 3. Just past the tennis court deydigan bo'lsa, demak, aytayaptiki, men mikrorayon 3-da yashayman. Just so'zi o'zbek tilida bu just past bilan ko'p ishlatiladi. Shunda tennis kortdan o'tib, ya'ni o'tgandagi 3-chi mikrorayonda yashayman deyapti. Demak, bu yerda just past bir xil. Shundoqini o'tib, ya'ni tennisni kortdan o'tgandagi 3-chi mikrorayonda yashayman degan ma'nodagi gap bo'lyapti. Demak,
towards farqini bilib, ma'nosini bilib oldik, ishlatilish holatlarini ham ko'rdik. Past o'tib degan ma'nosini bildirar ekan. I live in micro district 3 just past the tennis court deyapti. Yana bitta pastga misol keltiramiz. The boys deyapti. The boys went past us. Tushib qopti. Agar pastni go fe'li bilan ishlatadigan bo'lsak, go past biror kishidan o'tib ketmoq. The boys went past us. Ya'ni bizdan o'tib ketishdi. Bizni yonimizdan o'tib ketishdi degan ma'noda kelyapti. Demak, go past degani yonidan o'tmoq yoki o'tib ketmoq ma'nosini bildiradi. Yonidan o'tmoq yoki o'tib ketmoq ma'nosida kelyapti aynan bu yerda. Demak, go past bilan ham kelishi past go bilan kelgan ma'noda, kelgan holatda aynan mana yonidan o'tmoq, o'tib ketmoq ma'nosida tarjima qilar ekansizlar. Endi mavzuyimizni keyingi qismiga murojaat qilamiz. Demak, by, beyond, through, out bu uchovini birma-bir hozir sizlar bilan birga ko'rib chiqamiz. Demak, beyond, by va throughout. By'ni o'tgan darsimizda sizlar bilan birga ko'rib chiqdik. By'ni orqali deb tarjima qilgandik. Endi by'ni yana bir ma'nosini sizlar bilan birga ko'ramiz. Near, ya'ni yaqinida deb tarjima qilinadi. Near so'zini bilamiz. Yaqinida, yaqinida. Beyond. Dan uzoqroqda, uzoqroqda. Deki dan o'tganda degan ma'noni bildiradi. Throughout bo'lsa bo'ylab yoki hamma yerida deb tarjima qilamiz. Hamma yerida deb tarjima qilamiz. Demak, by'ga misol keltiradigan bo'lsak, he has a beautiful beautiful full house by the sea. Yaqinida, dengiz yaqinida by the sea. Dengiz yaqinida uni chiroyli uyi bor deyapti. Bu bitta ma'no. Beyond, beyond dan uzoqroqda. Xo'sh, aytibdiki, there was a small town, there was a small town beyond the river. Demak, there was a small town beyond the river. Daryodan uzoqroqda chiroyli shaharcha bor edi degan gap bo'lyapti. Beyond bu yerda aytib o'tganimizdek, dan uzoqroqda degan ma'noda kelyapti. Endi throughout bo'ylab hamma yerida shu ma'noga keluvchi xohlagan bir so'z bilan ishlatishimiz mumkin. I am traveling throughout the world misol uchun. Men dunyo bo'ylab sayohat qilyapman. Throughout tarjima qiladigan bo'lsak, bo'ylab ma'nosida bo'ladi. Endi hamma yerida deb tarjima qilishimiz ham mumkin. Xo'sh. Aytamiz, you can find this kind of flower throughout the city. City. Demak, bunaqa turdagi gulni shahar bo'ylab topishingiz mumkin degan ma'noni bildiryapti. Demak, throughout ni tarjima qiladigan bo'lsak, bo'ylab, demak, hamma yerida deb tarjima qilishimiz mumkin. Undan tashqari throughout ni yana bir ma'nosi bor. Throughout. Bu vaqtlar bilan ko'proq ishlatiladi, vaqtlar bilan. Va u yerda ma'nosi, demak, mobaynida. Mobaynida. Yoki bo'yi deymiz. Kun bo'yi, yil bo'yi yoki yil mobaynida degan ma'noda ham kelishi mumkin. Demak, bunga misol ko'radigan bo'lsak, she worked hard throughout the day. Kun mobaynida butun kun qattiq ishladi degan ma'noda bo'lyapti. Demak, throughout vaqtda bilan ham kelishi mumkin ekan va u holatda biz uni mobaynida yoki bo'yi deb tarjima qilar ekanmiz.
Endi xo'sh, keyingi holatga o'tamiz. By, beyond, throughout tushunib oldik. Endi beyondga sizlarga qo'shimcha tarzda bir ikkita qo'shimcha expressionlar yozib qo'ymoqchiman. Beyondni yana shunaqa ishlatilishi borki, beyond ishlatilishi ma'lum bir so'zlar bilan ishlatiladi va u muayyan chegaradan ortiq degan ma'nosini bildiradi. Beyond muayyan chegaradan ortiq ma'nosida keladi. Ya'ni beyond so'zini qaraylik. Mana bu so'zlar bilan ishlatadigan bo'lsanglar, masalan, beyond belief, beyond belief, beyond comprehension, beyond comprehension, beyond somebody's ken, knowledge degan ma'noni bildiradi bu ham. Beyond someone's compass, compass so'zi bilan keladigan bo'lsa, masalan, beyond someone's capacity so'zi bilan keladigan bo'lsa, beyond endurance bo'ladigan bo'lsa nima ma'noni bildiradi? Beyond recognition. Recognition. Xo'sh, endi beyond bu yerda mana bu so'zlar bilan ishlatadigan bo'lsa, muayyan chegaradan ortiq. Endi buni tushunish qiyinroq. Beyond oddiy qilib tarjima qilganda bo'lmas deb tarjima qilinadi. Misol uchun, ishonib bo'lmas, tushunib bo'lmas, aqli yetib bo'lmas, ya'ni tushunib bo'lmas, tushunish degan ma'noni bildiradi. Misol uchun. Demak, bu so'zlarni tarjimasi bilan keladigan bo'lsa, shu so'zni o'zini misol uchun tarjima qilasizda, beyond so'zini bo'lmas deb qo'ysangiz bo'ldi. Misol uchun endurance so'zini oladigan bo'lsak, chidamoq, chidab bo'lmas deb tarjima qilinadi agar beyond so'zi bilan keladigan bo'lsak. Your words are beyond belief deb yozgan bo'lsa, yo'q, orqasida deb, uzoqroqda degan ma'noni bildirmayapti bu yerda. Demak, aynan beyond shu so'zlar bilan ishlatilganda muayyan chegaradan ortiq yoki aynan bo'lmas deb tarjima qilsangiz ham bo'ladi. Ya'ni sizni gaplaringiz, sizni so'zlaringiz ishonib bo'lmaydigan degan ma'no. Ishonib bo'lmas. Yoki your child is beyond endurance. Bo'lishi mumkin. Agar juda ham sho'x bo'ladigan bo'lsa, sizni bolangiz chidab bo'lmasdi. Chidab bo'lmaydi bolangizga degan ma'noni bildiryapti. Yoki math, matematika deyapti, is beyond, mana bunga misol keltiray. Somebody deganda, misol uchun my, hissi ishlatsak bo'ladi. Math is beyond my ken. Matematika men uchun emas degan ma'noni bildiryapti. Ya'ni aynan meni aqlim yetmaydigan degan ma'noda, aqlim yetmas degan ma'noni bildiryapti. Aynan beyond so'zi mana shunaqa so'zlar bilan keladigan bo'lsa, tarjimasi bo'lmas ma'nosida ham keladi. Ya'ni muayyan chegaradan ortiq, ishonish darajasidan ortiq, ishonib bo'lmaydi. Chidash darajasidan ortiq, chidab bo'lmaydi degan bo'lmas, oddiy bo'lmas deb tarjima qilasiz. Endi mavzuyimizni keyingi qismiga bemalol o'tsak bo'ladi. With, without. Oddiy, eng oddiy, bularning ichida eng oddiysi desak ham bo'ladi. With bilasizlar, biror narsa bilan degani, without bo'ladigan bo'lsa, unda biror narsa siz. Biror narsa siz. Misol uchun, I am with my friend. Men do'stim bilanman. I am without deb yozadigan bo'lsa, my friend, men do'stimsizman. Men do'stim bilan emasman degan ma'noni bildiradi. Without so'zi, with agar with so'zi out bilan keladigan bo'lsa, unda siz ma'nosini bildiradi. Va ko'pincha holatda ehtiyot bo'lasizlar. Without so'zidan keyin, misol uchun, I am without any so'zi kelib turadi, any money. Menda hech qanaqa pul yo'q yoki hech qanday pulsizman degan ma'noda. Mana bu yerda ko'pchilik xato qilishadi, no ishlatishadi. I am without no money. Bu xato. Withoutdan keyin biz odatda any dan foydalanamiz. Qo'shimcha ma'lumot sizlarga albatta. Va bu mavzuni tushunib olgan bo'lsangiz, oxirgisi but except demak, buni ko'rib chiqamiz. But except nima ma'noni beradi?
But except ma'nolari bir xil o'zi asli. Except dan tashqari ma'nosida keladi. Dan tashqari. Oddiy misol qilib keltiradigan bo'lsak, we invited everyone but yoki except Farhod deydigan bo'lsa misol uchun, biz hammani taklif qildik. Farhoddan tashqari debdi. Demak, but except bu yerda dan tashqari aynan Farhod taklif qilinmaganligini bildiradi. Keyingi misolimizni ko'radigan bo'lsak, we work every day but Saturday. Biz har kuni ishlaymiz. Qaysi kundan tashqari deyapti? Demak, shanba kundan tashqari. Demak, bu yerda ham but xohlasam exceptdan foydalanishim mumkin. Aynan, demak, but exceptdan tashqari, undan keyingi ishlatilgan so'z o'sha undan oldingi narsalarga kirmaydi. Misol uchun, mana bu hammani ichiga Farhod kirmayapti. Mana bu har bir kunga Saturday kirmayapti. Aynan shuni bilib olishimiz kerak. Keyingi gapimiz demak, nobody knew the way deyapti. Knew the way except Tom. Tomdan tashqari hech kim nimani bilmas ekan? Yo'lni bilmasdi deyapti. Bilmasdi. Demak, bu yerda ham Tom bilar edi xolos. Mana bu ularning ichiga kirmagan Tom. Aynan bir kishini ajratib ko'rsatmoqchi bo'lsak, biz dan tashqari deyish uchun bar exceptdan foydalanar ekamiz. Va ko'rib turganingizdek, ko'pincha holatda bar except everyone, every day, nobody, no one shunaqa so'zlarimiz bor. Someone, somebody degan so'zlarimiz bor. Ko'pincha holatda o'shalardan keyin ishlatiladi. Bunga e'tibor berganlar bor, e'tibor bermaganlar bor. Asosiysi siz bar exceptni dan tashqari ma'nosi borligini bilsangiz bo'ldi. Endi butni tarjimasi bor, buni aytib o'tdik. Ya'ni butni tarjimasi o'zi ammo lekin juda ham ko'p ishlatiladi, lekin but bu ma'noda ham kelishi mumkin ekan. O'rganib olsak o'zimizga yaxshi bo'ladi. Demak, predloglar mavzusini shu bilan yakunladik. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr. Yana biror bir katta mavzuni yoritib berishga harakat qilamiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr. O'zingizni ehtiyot qiling.